ko'pincha ubu bu narsa xarid qilsagu nuqsonli yoxud sifatsiz bo'lsa har doim ham borib o'z huquqlarimizni himoya qilavermaymiz o'zbekchilik deymiz tortinamiz andisha qilamiz yoki taqdirga tan beramiz biroq xarid qilingan narsa katta mablag'ni tashkil etsachi ana shunday katta mablag'ni tashkil etuvchi o'zimizda şey ishlab chiqarilgan malibu avtomashinasini xarid qilgan ayol esa ko'pchilik uchun bolsa da nuqsonli bo'lgan avtomobilini yangisiga almashtira olishga erishdi işte. qanday qilib deysizmi hamkasbimiz nargiza bobojonova lavhasida shu haqda so'z yuritadi farzandlari sovg'a qilgan avtomashinani haydayotgan ayol oradan 6 oy o'tmay qimmatbaho ulovning ustidagi bo'yoqlari ko'chayotganini payqab qoladi bundan ta'jublanib, avvalo avtomobilni ustaga olib boradi bu tashqi ta'sir emas aksincha sifatsiz bo'yoq natijasi ekanligini eshitgan ayol xarid amalga oshirilgan avtosalonga murojaat qiladi avtosalondagi ishchilarimiz kelib ko'rib bu mashinaga siz toshdek qidirgansiz yoki balkim noto'g'ri karcher urilgan bo'lishi mumkin shuning uchun mashinadagi bo'yoq ko'chib tushdi deyishdi yana qaytib xarid qilgan joyga olib borganimda akt tuzib olib qolishdi avtosalonda shundan keyin Iı, yana chaqirishdi olib keting mashinangizni bizni mutaxassislar ko'rishdi siz o'zingiz zarbdek qizdirgansiz shuning uchun ko'chyapti deb yana aytishdi xafa bo'lganimdan iste'molchilar huquqini himoya qilish agentligiga uyimdan turib qo'ng'iroq qildim tekshiruvlar o'tkazib analiz qilishdi shunda man borib suhbatlashganimda avtosalonda boshqacha muomala bo'lib boshliqlari kelib man bilan suhbat o'tkazishdi faqatgina mandan bitta iltimos qilishdiki iloji boricha hech kimga aytmang mashinangizni almashtirib beramiz man keyin aytdimki xafa bo'lmang hammaga aytaman haqiqatdan mana shu agentlikka kuchi bor ekan mandey oddiy fuqaroga bitta murojaatimni e'tibor berib bir oyda boshqa mashinaga ega bo'ldim atrofimizda shu kabi iste'molchi huquqlari poymol etilayotganlar talaygina biroq ularning barchasi ham yurak yutib o'z manfaatlarini himoya qilinishini so'rab chiqadi deya aytolmaymiz shunday bo'lsada raqamlarning yildan yilga ortishi aholining huquqiy savodxonligi oshayotganini ko'rsatadi iste'molchilar <laughs> huquqlarini himoya qilish agentligi ikki ming yigirma birinchi yil davomida yigirma olti mingdan ortiq murojaatlar kelib tushgan bo'lib ularning aksar qismi ya'ni ellik bir yarim foizi kommunal uy joy qurilish transport sohasiga to'g'ri keladi 23 uch foizi savdo umumiy ovqatlanish turizm sohasida o'n uch foizi ijtimoiy moliya xizmatlar sohasida o'n yarim foizi reklama sohasiga to'g'ri keladi joriy yilning o'n sakkizinchi yanvar kuni iste'molchilarning huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi o'zbekiston respublikasi qonuniga qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritish haqida o'zbekiston respublikasining qonuni qabul qilindi unga asosan iste'molchilarning manfaatlariga mos yana yangi qo'shimchalar kiritildi xususan tovar ish xizmat to'g'risida iste'molchiga davlat tilida ma'no yetkazishi lozimligi sharti qo'yilmoqda bu talab boshqa qonun hujjatlarida ham bor edi misol uchun davlat tili to'g'risidagi markirovkalash haqidagi qonun hujjatlarda lekin uni yanada mustahkamlash keyin joriy qilish ayniqsa import hisobiga chetdan keltirilayotgan hamda mahalliy ishlab chiqaradigan mahsulotlar to'g'risida iste'molchilarimizga to'g'ri tushunarli ma'lumot berish maqsadida bu talab qo'yilmoqda shuningdek tadbirkor bilan nizoli vaziyat yuzaga kelganda uning talablari iste'molchi foydasiga birinchi navbatda qondirilishi haqidagi norma kiritilmoqda bundan tashqari tovar haqiqatdan ham sifatsizligi aniqlangan bo'lsa shu tovarni e, ekspertiza xarajatlari sotuvchi tomonidan e, to'lanishi belgilandi bundan tashqari to'lov shakliga qarab tovarlarga har xil narx e, belgilash taqiqlanmoqda o'z navbatida agar tovarga naqd shaklda pul to'langanda rag'batlantirishlar berilishi mumkinligi belgilab qo'yilmoqdi o'z manfaatlari himoya qilinishi uchun avvalo har bir fuqaro huquqlarini bilishi va bu haqida muayyan tushunchaga ega bo'lishi lozim biroq biz oddiygina olib tashlab yuboradigan xarid cheklarisiz hech narsani isbotlay olmaymiz shunday ekan har doim va har yerda e'tiborli va sinchkov bo'lish foydadan xoli bo'lmaydi nargiza bobojonova sirojiddin husanov yoshlar